Assalomu alaykum. Aholi bandligiga ko'maklashish yuzasidan vazirlik tomonidan amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot beramiz. Demak, mehnat bozoridagi holat haqida. 2022 yilning 1-chorak yakuni bo'yicha respublikada mehnat resurslari soni 19 million 400 ming nafarni tashkil etdi. 2021 yilning shu davriga nisbatan bu 101.1% ga yoki 220 ming kishiga ortgan. Iqtisodiyot tarmoqlarida band bo'lganlar soni 13 million 600 ming kishini 13 milyon 600 kişiden ibaret bolup, resmi sektörde band aholi 6 milyon 100 bin nafarını, norasmi sektörde band bölgeler sonu 5 milyon 700 bin nafarını, respublikadan taşkarga işke ketkeller sonu 1 milyon 800 bin kişini teşkil etti. İşke muhtaç bölgelerinin umumi sonu 1 milyon 400 bin kişini, işsizlik derecesi iqtisodiy faal aholi orasida 9-10.2%'ni, ushbu ko'rsatkiç 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lganlar orasida 14-10.9%ni, ayollar orasida 12-10.8%ni tashkil etdi. 2022 yilning 1-aprel holatida respublikamizda iqtisodiy nofaol aholi qatlami 4 million 400 ming kishi bo'lgan. Demak, bandlik organlar tomonidan ko'rsatilgan xizmatlar haqida 2022 yilning yanvar-iyun oylari davomida 438 ming ish bilan band bo'lmagan shaxslarga bandlik xizmatlari ko'rsatildi. Buning uchun bandlikka ko'maklashish davlat jamg'armasi hamda jamoat ishlari jamg'armasi mablag'lari hisobidan 301 milliard so'm mablag' sarflandi. Jumladan, aholi bandligiga ko'maklashish markazlari tomonidan 210 ming nafar ishsiz, shuningdek chet eldan qaytib kelgan fuqarolarni mavjud bo'sh ish o'rinlariga ishga joylashishga ko'maklashildi. Ijtimoiy muhofazaga muhtoj va ish topishda qiynalayotgan shaxslarni ishga joylashtirish uchun band qilib qo'yilgan ish o'rinlariga 13 ming nafar ehtiyojmand shaxslar ishga joylashtirildi. Shuningdek, yagona milliy mehnat tizimi elektron bazasi orqali 253 ming, shundan davlat tashkilotlarida 95 ming, xususiy subyektlarda 158 ming bo'sh ish o'rinlari to'g'risidagi ma'lumotlar aniqlandi. Mazkur bo'sh ish o'rinlari to'g'risidagi ma'lumotlar ish.mehnat.uz va ish2.mehnat.uz saytlarida ommaga e'lon qilinib, ishsiz fuqarolarni band qilish choralari ko'rildi. İşsiz fuqarolarni vaqtinchalik bandligini ta'minlash maqsadida aholi bandligiga ko'maklashish markazlari hamda buyurtmachi ish beruvchilar bilan hamkorlikda vaqtinchalik haq to'lanadigan jamoat ishlari tashkil etilib, mazkur ishlarga 108 ming fuqarolar jalb etildi. Jamoat ishlariga jalb etilgan fuqarolarga ish haqqi to'lovlari uchun 108 milliard so'm mablag' to'lab berilib, vaqtinchalik daromad manbayiga ega bo'lishlari ta'minlandi. 22.247 nafar ishsiz, temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarga 54.4 milliard so'm subsidiya mablag'lari ajratish orqali bandligiga ko'maklashildi. Jumladan 18.342 nafar fuqarolarga tadbirkorlik faoliyatlarini yo'lga qo'yishlari hamda o'zini-o'zi band qilishlari uchun 42 milliard 53 million so'm. 3905 nafar fuqarolarni ishga qabul qilgan ish beruvchilarni rag'batlantirish maqsadida 12 milliard 345 million so'm subsidiya mablag'lari ajratildi. Kasb-hunarga hamda yetarli malakaga ega bo'lmagan fuqarolarni mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan zamonaviy kasblarga o'qitish maqsadida ishga marhamat monomarkazlari, kasbga o'qitish markazlari hamda mahalla fuqarolar yig'inlarida kasbga o'qitish maskanlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Mehnat organlari yo'llanmalari asosida 2022 yil yanvar-iyun oylari davomida 76.047 nafar ish bilan band bo'lmagan fuqarolar kasb-hunarga va tadbirkorlik ko'nikmalariga o'qitishga jalb qilindi. Bandlikka ko'maklashish jamg'armasidan o'qishga jalb qilingan shaxslarga stipendiya va o'quv xarajatlari uchun 22 milliard 225 million so'm mablag' sarflandi. Shuningdek, kasb-hunarga o'qitish kurslarini muvaffaqiyatli tamomlagan 3687 nafar fuqarolarga mehnat quroli va asbob-uskuna xarid qilishlari uchun 11 milliard 485 million so'm subsidiya ajratish orqali egallagan mutaxassisliklarida o'zini-o'zi band qilishga ko'maklashildi. Ishsiz fuqarolarni moddiy qo'llab-quvvatlash maqsadida 20247 nafar ishsizlarga o'zlari uchun munosib ish topgunga qadar 21 milliard 487 million so'm ishsizlik nafaqasi bandlikka ko'maklashish davlat jamg'armasi mablag'lari hisobidan moliyalashtirib berildi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.